Assalamu alaykum. Assalamu alaykum aziz Farq Media'nın aşağıda abunatçıları. Mənə bugün 8-ci iyun. Mənə dostlar, bir gün namazdan bir gün aldım, mol bazar bo'lyapti dostlar. Mən qo'ylar narxini sizga aytib o'tamiz. Sizlarga ertangi bayramlaringiz bilan, Qurban bayramlaringiz bilan hammalaringiz uchun yuragimizdan tabriklaymiz dostlar. Bitta like'ni bosingizlar. Farq Media kanaliga obuna bo'linglar dostlar. Mana hozir biz mollar narxini sizlarga so'rab aytamiz dostlar. Qani to'ylarning narxlarini, ichkilarning narxlarini so'rab aytamiz dostlar. Bittadan like'ni bosingizlar, Farq Media kanaliga obuna bo'linglar. Assalomu alaykum aziz podpishkoni Farq Media. Ina emas hashtum yu soli dazor bisada. Ina oz modar. Mol bozor no hesh hartuzen. Yarz ayid pesh. Ina mol bozor domadin. Hoy shoma nafosh amegem dar kanali Farq Media yak tay like o'zbeklin. Obuna shoy ina raftin qani. Men qanchada bo'lyapti? Buni boshqa 3000 deyapti. 3000 saman? Ha, mana o'zi 2000 so'm bog'lagan qo'ylar. Mana ular 1000 so'mdan mana qo'zlar, dashti. Qo'ylar mana. Ha, mana ular badan yaxshi. Mana ular o'zsiyadan ziyod to'plasa go'shi bor. Ha, do'stlar, ko'ryapsizlar mol bozor bugun. Mana 3000 saman deyatgan, mana ular 1000 so'mdan ekan, 2000 so'mdan ekan. Mana ham 500 dan ekan. 500 dan. 500 dan deyapti zaka. Mana 15 ta bor edik. Şundan 4 ta qaldı az. Mana 500 somoniy bu dastnar qo'shina. Buzda deysin 500 somoniy. Men narxi narxi qusanda 2000, 1000 somon, 3000 somon. Hozir 650 shunday ketyapti-da. Shaxsiy shuy aka. Mollar ko'tarildi. Hozir dastlab 1200 ekan do'stlar. Mana hozir dastlab 1200. Arpa ekan. Mana arpa ekan aka mana. Moli 5 kenday. Men sizlar uchun do'stlar etangi namozga syomka qilyapmiz do'stlar. Bitta like'ni bosingizlar. Kamsal Arafxona da ekan mana bog'i bilan ekan do'stlar. Kamsal Arafxona da bular senga. Aytgan bular hammasi tushadi narxini. Aytilishi bor. Momlasi bor, ha? Momlasi. Qancha bo'ladi momlasi? Bular 1800 da mana ular ko'rib turganlari. 1800 ha? Ha, momlasi. Usmonni qo'ygan. Mana. Momlasi bor do'stlar. Qo'shing, ha, sizlar yillik somon yashin. Mana savdo bo'lyapti do'stlar. Ertaga namozga hamma qo'y olib yotdi. Do'stlar, nima qiling? Qancha bo'ldi, ey? Ha? Ey, 801 deb o'tiribdi. Mana 800 ga savdo bo'lyapti mana do'stlar. Gapiring mana obunachilar yetar namoz bilan tabriklar. Farmidaga nima podpiska obuna bunglar nima deymiz yana? Mana do'stlar, savdo bo'ldi. Nima kerak? Nima kerak? Zakat qilsa chiqarib beradi, yetadi. Uylanmagan takalar bor, qo'zlar bor. Mana. Uylangan yo'q bu takalar ham, qo'zlar ham. Yotib turmaydi. Ey, o'shana kamera kim? Ey, shuna nima kiraman? Mayli, nima bu santoram. Aka qancha bo'ldi aka? 9 deb. 9. 9. Misol tamomda sen. 9. 9 saman ekan. Aka qancha bo'ldi aka? 1600. 1600. 1600. Qaytasin bari antiyan so'zlab ber. Jalo. Kecha boraman dedim, uxlamay chiqdim ta. Hozir 3ta keldim. Bordim. Buni boraman. Berafti. Chansim ma ulasha esa. Ey bacha. Mollas. 1500 qilyapti. 1500. Chansim ma aka. Oh, chorinim. Chor. 450 Mana 650'den bo'lyapti. Aha. Ha, yana savdo bo'ladi. 650 yana savdo bo'ladi. Shar saat 50 yana bo'lsa savdo mashinasi. Ha. Meshdagi shansmi? Sizga shu meshdagi narx shansmi? Meshdagi 800 mesha har teshadi. Ha. Ich shansmi ay? Aka. Ich. Bu 650. Aka qancha odam bo'ldi? Ya, aka. Aka chansimizda. Nesidan bo'ldi? Qo'ylar.
Mana dostlar 2000 dan ekan. Gazo somoni. Bo'ladi ekan qancha? Ular kam sizdan. Ha? Sizdan. Mana dostlar. Sizga. Endi biz endi Sayfiddin akan shogirdimiz. Biz Farix Media. Qancha bo'ladi? No qancha desa aka? 2000. 2000? Na. Qancha bo'ldi aka bular? 1600. 1600 ha? Hozir 600. Bunisi chi? Hammasmi? Bunisi 1300. Mana do'stlar 1300, 1600 dan ekan. Mana do'stlar. Qutqarma. Qutqarma. Mana do'stlar. Bola aka qanchadan bo'ldi? Aka. Qanchadan bo'ldi? 1300. Hozir 80 so'mning ina. 1300 dan ekan do'stlar, mana ko'rib turyapsizmi? Mana, mana shu. 1300. Hey, bering shuni. Qo'ma. O'zini ham bir kamera qilish emas, chani. O'zini kamera qilib olar. Bo'ldi bo'lamiz. Qanchadan bo'ladi? 2.5 ga. Mana 2.5 somon ekan. Buning hozir somon bo'lsa yana. Ishchi, qanisi? 1825 ta. Bu ham ekan shu. 23, 23 ha. 2300 somon ekan. Buni ochi. 18. 1800 somon ekan do'stlar. Bunisi chi? Bu ham bir xil. Ikkala bir xil ekan do'stlar. Ha do'stlar, bittadan like bosinglar mana. Biz hozir mol bozordamiz. Qanchada bo'ldi aka? Abda. Hozir 700 somon bo'lsa. 1700 somon ekan do'stlar. Mana. Hozir 700 somon. Dazor. Mana dazor. Bizsa. Mana do'stlar. 2300 ekan, 2000 somon ekan do'stlar. Yasına desem mal bozardan kurban bana. Bugün. Henüz mal bozardayım. Mal bozun mu? Hayır sayıdır. Aka bu kança buldu aka? Aka. Ne aka? Kança buldu? 24. 2000 kuruş zaman. Kuşkar ha? Sağlık mı? Ben sağlık yani. Bozar kança kaldı? Bu ne dostlar? 2000 kuruş zaman. Daha da çorsa sonu biraz. Assalomu alaykum. Mana bular 1700. 1700. Saloqalar. 1700 emas, ha? Hozir 700 bir dasina. Bozor qancha narx qildi aka? 1600. Mana. Bu mol bozor bo'lmadi, ha? Do'stlar, mol sotilmadi, ha? Mana bo'ldi. Mana do'stlar, 1700, 1600 bozor qilyapti. Ne qarang? Ha, 1300 qancha? Do'stlar, bittadan like ni bosingizlar, Farix Media kanaliga obuna bo'lingizlar do'stlar. Mana qo'ldan kelgancha sevinka qildik narxlarini. Qarqana Farix Media obuna shoyina. Kelayotgan bayramlaringiz bilan tabriklaymiz do'stlar. Bittadan like ni bosingizlar. Farix Media kanaliga obuna bo'ling.